Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Grizeldrasi. Xo'p do'stlar, bugungi videoligimizda Dream Ligada qanday qilib tezroq tanga yig'dirish haqida bo'lib o'tadi. Video boshlanishidan oldin kanalimizga obuna bosib qo'yasizlar degan umiddaman, chunki kanalimiz 100 ta bo'lishiga ozgina qoldi. Xo'p, bizni videorolikimizni ko'rganlar biladi, hamma klassik playerlarni olamiz. Mana Rivaldolarni ham hammasini qanday olamiz degan savol qiynaydi. Tarkibimizda ham ko'rsangiz, Batistuta, Modric, Hausen, Bergkamp hammasi to'rt bitta sezonda to'rtta kelsa, to'rttala klassik playerlarni ham olamiz. Xo'p, buni sizga o'rgataman. Buning uchun do'stlar, Telegram поиск ga UZB DLS 2025-2026 deb teramiz. Mana chiqib kelgan kanalga kiramiz. Fakelarga aldanib qolmaysiz degan umiddaman. Va mana o'zi kecha tashlangan postda mana bunga bitta bossak, tariflarni ko'rishingiz mumkin. Birinchi tarif 40 ga tanga, 40 mingta tanga va 900 ta olmos 90 ming so'm, 5 kun ichida sizga yig'ib tayyor qilib beradi. Ikkinchi tarifimiz esa 70 ga tanga, 2000 ta olmos, 150 ming, 9 kunda yig'ib beradi, mana ko'rib turganingizdek. Uchinchi tarif esa 100 mingta tanga plyus 3000 ta olmos, 210 ming so'm, 14 kunda yig'ib beradi. To'rtinchi tarifimizda 152 mingta tanga va 4000 ta olmos, 310 ming so'm, 21 kunda yig'ib beradi. Beshinchi tarif esa 210 ming, 200 mingta tanga, 5000 ta olmos, 390 ming so'm. Mana tariflarni hammasini ko'rishingiz mumkin. Xo'p, kimga murojaat qilamiz deydigan bo'lsangiz, mana bu yerda Dream 0884 bor. O'sha личка ga yozsangiz, скидка qilib beradi va bonus bilan ozroq qo'shib tanga va olmos ham yig'ib berishi mumkin. Xo'p do'stlar, bularning hammasi ishonchli, ko'p odam yig'diradi. Isbot kanallari ham bor. 100% ishonishingiz mumkin. Men o'zim ham, shaxsan o'zim ham o'sha kanaldan yig'diraman. Videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bosib, videoga like bosasiz degan umiddaman. Kattakon rahmat.